Uz Digital 24/7 без выходных. Assalomu alaykum hammaga. Samarqand Darvozadaman. Akam Uz Digitalga call centerga жалоба qilishdi. Hozir qilib berish kerak deyishdi. Keyin menga telefon qilishdi. Экстренный вызов 24/7. Antennani ko'rasizlarmi? Chirib ketgan. Dabdala chiqib ketgan. Ну-ка. Mana ko'rasizlarmi? Жопа, короче, hammasi жопа bo'lyapti. Shuning uchun мусор olish kerak emas. Мусор baribir мусор. Aytsam ham sotuvchilar sotsanglar bo'ldi-da. Ну это, блин, неправильно же. Мусор deganda мусор qabul qilaveringlar yaxshi, потому что mikrosxemaga javob yo'q, короче. А вот это, универсальный солдат, 10 yil garantiya, нержавейка. Chirmaydi, zanglamaydi agar o'zinglar tushirib sindirmasanglar. Shunaqa gaplar. И uni o'zini simi bo'ladi. Agar bilsanglar, anaqa ingichka. Chochilib ketib sinaveradi bu ham. Bir yilda quyoshda. A biz mana Astel 90% dan qo'yib beramiz. Полный simni Astel 90% dan, Xudo xohlasa, полный Astel 90% dan qilib beramiz. Shunaqa gaplar. 24/7 без выходных. Kecha yomon o'yin bo'ldi boru. 4-0. Shunaqa. Benom tabriklaymiz sizlarni ham. Увидимся через месяц.